Ushbu voqea real hayotdan olingan bo'lib, boylikni deb o'z vaqtini tashlab ketib, xor bo'lgan bir Guli ismli qiz haqida kuylanadi. Feroz Jo'rayevdan yangi tarona. Maktabda o'qir edim u bilan bir sinfda, u boshqa torda o'qir, men sal orqaroqda. Gulida ismi uni deya o'qirdim. Nimalar bo'lsa hamki uni qattiq sevardim. 2 yil o'tdi, birdan so'nggi qo'ng'iroq mana. Uni chetga tortimiz, sevaman dedi mana. U jilmayib kulardi, ikkimiz ham hayronmiz. So'ngra gapira olmayin kulib ketdik ikkimiz. U juda ham boy edi, tan olaman ha buni. Men bir oddiy oiladan farqi yo'q derdim uni. Yanvarda tug'ilgan, u erta tug'ilgan kuni. Ko'targancha yo'l oldim qo'limda atir gulni. Qo'limda gulga qarab u ko'rmaganga oldi. Ortiga qarab ketdi, gulim qo'limda qoldi. Otasi unga bu kun iPhone 5 sovg'a qildi. Menga bo'lgan munosabat o'sha kun o'zgardi. Qo'ng'iroq qilsam olmas, xatimga javob yozmas. Bitta kursda o'qiymiz, men borligim his qilmas. Gapirsam gapirmaydi, kuzatsam indamaydi. Hayır desam menga qarab biror so'z ham aytmaydi. Bir kun yo'lini to'sib, nima sabab bu ishlar dedim, kerak emas deb sog'inch u iztiroblar. Menga qarab boshqa bo'ldi dedi, ortimdan yurma. Menga to'g'ri kelmaysan, boshqa asabim buzma. Shu so'zlarni tugamasdan telefon qo'lga olib, blokidan ochib bilmam qandaydir raqam terib, dedi tezroq yetib keling manzilini aytib. Ha, 10 daqiqa o'tmay turib keldi oppoq Captiva. Farosatini qarang, mindi oldi tomonga, yuzini o'pib ko'rishdi. Qarab qoldim ortidan. Yillar o'tib bitirdik, to'yib bo'pti bitirib. Eslamadim uni qaytib ketayin deb unutib. Xudoyimga ming shukr, bizga ham omad kuldi. Taqdir ekan otamni, ishlari ham yurishdi. Men ham ishlay boshlagandim, harakat qilib o'zim, mehnat qilib ishlab o'zim mashina oldim. Yurishim, kiyinishim, gapirishim o'zgardi. Eski Qodirjon qolmadi, yangisi kashf qilindi. Lekin tarbiyam o'sha, ikki qo'lim ko'ksimda. Muomalam o'zgarmadi, hammaga teng hurmatda. Yana biroz vaqt o'tdi, omadim yana keldi. Ishlarim oldinga qarab yana yurishdi. Bir kuni ish bo'yicha shahar tomonga bordim. Yo'ldan bir qiz chiqib qoldi, mashinamni to'xtatdim. Tushib gapirayin desam gapirib bo'lmas unga. O'xshar edi ovchidan qochayotgan quyonga. Ko'zlari ko'karib ketgan, lablar ketgan, yirtilib, oyog'i ham yalang oyoq ketgan, sochlar titilib. Qo'llaridan tutib sekin mashinaga mindirib, qo'llari ham juda tanish turar, kimni eslatib. Xatga olib boray dedim, qaltirardi gapirmay, faqatgina yig'lar edim meni kimligim bilmay. Men tanidim bu o'sha Guli edi rostdan ham, yurak sanchib og'ridi. O'tmishimni eslasam, mashinamni yurgizib uyin tomon haydadim. 10 daqiqa yurib nimalar bo'ldi dedim. Aytishicha bitta boyga turmushga chiqqan ekan. To'ydan keyin erin ishlari chappa ketgan ekan. Captiva yu uylarini sotibdi ko'p o'tmasdan. Kuni o'tmas emish uni bu ayolni urmasdan. Har kuni ichib kelarkan, xo'p urarkan Gulini. Ishi yurishmaganiga ayblar ekan buni. Shu so'zlari tugamasdan yetib keldik uyiga. Uyimni qaydan bilasiz dedi tutib so'roqqa. Ko'z oynagimni yechib, tanidingmi Qodirman? Tashlab ketgan o'sha kundan seni ko'p o'ylaganman. Guli kechirim so'rardi tinmasdan qayta. Tushunganimni so'zlarda xatosini ayta. Bundan 4 yil avvallar seni qattiq sevardim. Agar sabr qilganingda seni batli qilardim. Endi afsus bo'ldi kech, o'zgasini sevaman. U uchun men hattoki jonimni ham beraman. U ham meni sevadi. Qay holatda bo'lsam ham, hatto meni soyamni ham dunyolarga alishmam. Eshikni ochib dedim, Guli tush mashinadan. Achchiq ko'z yoshlar qarab qoldi ortimda. Yo oynadan qarab qoldim, yig'lab kulib sochlarin. Uzoqdan ham ko'rinardi oqayotgan yoshlari. O'tmishim qaytmas endi, qaytmasin ham endi hech. Boylikni deb xarob bo'ldi, kechirishga endi kech. Maktabda o'qir edim u bilan bir sinfda. U boshqa torda o'qir, men sal orqaroqda. Gulida ismi uni deya o'qirdim. Nimalar bo'lsa hamki uni endi unutdim.